Bizdagi mahsulotlar eng ulgurji оптом narxlarda. Sababi mana 19 mingdan женский larimiz bo'lib ketdi, 14 ming so'mdan мужской har xil. Mana ayvaq bo'lsak bo'ldi, butun dunyoga tanilamiz. Xudo xohlasa, azizlar, 100 mingdan ko'rpalarimiz va juda chiroyli обувь larimiz mana 19 mingdan, yangi цвет, yangi расцветка lar mana. Xudo xohlasa, hozir bularimiz Xorazm filialiga, Jizzax filialiga chiqib ketib turgan jarayoni. Hozir Sifat tekstildan olinmadi videomiz, chunki hozir bozordagi skladni oldiga yuklar tushgan, Isuzu to'xtagan, shu yerga olib ketishga biz majbur bo'ldik. Xudo xohlasa, mana подростковый larda ham, детский larda ham 14 mingdan вообще чётки lari keldi. Bular 25 ming berilgan modellar. Mana ular ham 26 minglik modellar 19 mingdan bo'lgan hozir. Kimgadir nechtadir kerak bo'lsa, заказ berasizlar. Xudo xohlasa, biz доставка qilib chiqaramiz. Xudo xohlasa, mana hozir ikkinchi aravamiz ham kelishdi. Juda chiroyli qilib chiqarib yuboramiz. Hozir bizda hozir bularni расцветка lari juda ko'p. Mana har xil bu yerda million xil расцветка larimiz bor. Kimgadir kerak bo'lsa, заказ berasizlar, biz доставка qilib yetkazib beramiz. Azizlar, charchamanglar, ekranda nomer turibdi. Mana.